Ha, o'g'lim. Assalom. Keldingmi? Ah, kelinim yaxshimi? Bolasi yaxshimi? Tinchlikmi? Ha, tinchlik oyi. Ah, Xudoga shukur. Xudoga shukur, hammasi yaxshi. Yaxshiyamki, hammasi yaxshi. Juda qattiq qo'rqib ketdim. Bolasiga, o'ziga biror narsa bo'lmasin deb bolam. Malikaga bir haftadan keyin ruxsat berishar ekan. Xudoga shukur. Ilohim omon bo'lsin. Yaxshi ekanlar-ku, oyijon, xavotir olmang. Yaxshi ekan deysizmi? Uyalmaysizmi siz? Ikki xil yashash qiyin emasmi? Sizni qaysi yuzingizga ishonaylik? Aytib qo'ying, iltimos. Malikada nima qasdingiz bor edi? Meni tug'ilmagan bolamda nima ayb? Voy o'g'lim, kenangga, kenangga nega bunaqa gapiryapsan? Oyi, siz bilmaysizda haqiqatni. Mana bu iflos. Siz yo'qingizda. Uyda men yo'g'imda. Homilador keliningizga divan ko'tartirgan tasavvur qilyapsizmi? Voy sho'rim. Gilam ko'tartirgan, og'ir yukni ataylab ko'tartirgan oyi. Insofingiz bormi? Shu gaplar rostmi, Guli? Ha? Shunaqa qildingizmi? Ha? Nega bunday qildingiz? Axir, axir sizni homilador paytingizda biz qancha sizni asrab avaylaganmiz, qizim? Beinsof. Ha? Bu nima qilganingiz, qizim? Men sizni qanaqa asrab avaylaganman? Ha? Esingizdan chiqdimi? Nega bunday qildingiz? Nega? Ha, rost. Bo'ldimi? Men qildim hammasini. Senlar senimni o'ldirib oldirading. Bir yil o'tmasdan o'g'lingni uylantirib qo'yding. Men nima qilishim kerak edi? Senimni shunchalik qadri yo'qmidi uyda, ha? Voy o'lmasam. Voy qizim. Bu nima Battar degan- bo'lsin. Meni singlim bu yerda xor bo'lib yashagan ekan-da, zarracha qadri bo'lmagan ekan. Ha, nega bunday deysiz? Axir bir yil kutib azasini qildik seningizni. Umri qisqa ekan. Nima qilaylik? Nima? Umrbod yig'lab o'tiraylikmi? Ha, bir umr yig'lab o'tirishingiz kerak edi. O'chir og'zingni! Sizni uylantirib qo'ydingiz. Bas qilasanmi yo'qmi? Yo'qol! Bir pasda boshqasiga uylanib olding. Yo'qol ilon! Oyi, Oyijon, qoch yaqinlashma! Oyi, oyijon. oyi. Oyi, iltimos ko'zingizni oching. Oyijon. Suv Hozir. Oyi, oyi iltimos o'zingizga keling. Oyi. Oyi, yaxshimisiz? Ancha yaxshiman, o'g'lim. Doktor chaqirib yana bir ko'rib qo'ysin. Yo'q, nima qilasan? Chaqirib, men yaxshiman, bolam, xavotir olma. Suv ichasizmi? Yo'q, kerak emas, ichmayman. Qizim, siz nega kasalxonadan chiqdingiz? Oyijon, sizni bunaqa ahvoldaligingizni bilib turolmadim. Kasalxonaga ariza yozib chiqdim. O'zicha больницада yotishim ham shart emas edi. Azim akam majburlab yotqizib qo'ygandilar. Ay, xavotir olmanglar, qizim, men yaxshiman. O'g'lim, Guli shu yerdami? Oyi. Shuncha ishdan keyin yana uni so'rayapsizmi? Bolam, uni oldida aybdormiz. Chaqir uni, iltimos. Oyijon, rostdan ham yaxshimisiz? Yaxshiman, bolam. Xavotir olmang. Voy, bizni rosa ham qo'rqitib yubordingiz-da, oyijon. Shunday bo'lib qoldi-da bir. Oyijon. Keling, qizim. O'tiring. Qizim, sizdan uzr so'ramoqchiman. Biz xato qildik. Biz Lolani unutgandek bo'lib ko'rindik. Biz sizni dardingizni o'ylamabmiz, qizim. Tanasi boshqa dard bilmas deb shuni aytar ekanda. Seningizni yo'qotish sizga qanchalik og'ir bo'lganligini tushunmabmiz, qizim. Hammasiga o'zimiz aybdormiz. Sizni qalbingizni, his tuyg'ularingizni o'ylamabmiz, qizim. Aslida hech narsa bo'lmagandek qilsak, Sizni qalbingizga ozor bermaymizmi deb o'ylabmiz. Qizim, bizdan xato o'tdi. Lekin bu yog'iga singlingizni xotirasini eslab yaxshi yashashimiz kerak. Lola ham Azimjonni baxtli bo'lishini istagan bo'lardi. Oyijon, men seni judayam yaxshi ko'rardim. Bolaligimizda o'tgan har bir daqiqani juda ko'p eslayman. Singlim judayam mehribon edi. Bolaligidan mehribon edi. Afsus, baxtni ko'rolmasdan ketdi. Hech bo'lmasa jiyanim asrab qolisha olmadi. Shuni eslasam, juda siqilib ketyapman, oyijon. Bo'ldi, qizim. Bo'ldi. Men sizni tushundim. Men sizga so'z beraman. Hammasi yaxshi bo'ladi. Opajon, sizni tushunib turibman. Singlingizni o'rnini hech kim bosa olmaydi. Men bunga harakat ham qilmagandim. Men Loladek bo'la olmayman. Lekin xo'p desangiz, men sizga tutingan singil bo'lardim. Dardingizga malham bo'lardim. Rozimisiz? Albatta roziman. Malika, singiljonim, iltimos, meni xatolarimni kechiring. To'g'risi, hamma qilgan ishim alam ustida bo'ldi. Sizga hech qanaqa yomonligim yo'q, Malikaxon. Kechira olsangiz, kechiring. Hech qisi yo'q, opajon. O'zim o'rgilay. Asal qizlarim mani. Oyijon. Aylanay. Hammasi yaxshi bo'ladi.